Uzoqdan vayronaga o'xshab ko'ringan bu binolar odamlarning uylari. Ularning ba'zilari 100 yillik tarixga ega. Hozirda Bayrutning yo'qolib ketayotgan tarixining bir qismidir. Bu uy bir asrdan ko'proq vaqt davomida Mari Jo oilasiga tegishli bo'lgan. Livandagi shiddatli ichki urushlardan omon qolgandi. Ammo bu safargi vayronagarchilikdan so'ng uni saqlab qolish qiyin bo'ladi. This is our family mission. Oilamizning maqsadi bu uyni hech bo'lmaganda kelajak avlod uchun saqlab qo'yish. Chunki bu Bayrutning ruhi. Bu Bayrutning boyligi va ruhi bo'lgan an'anaviy Livan uylari haqida. Livan iqtisodi chuqur inqirozda va shu paytgacha davlat uy egalariga hech qanday yordam ko'rsatmadi. Mari Jo va uning oilasi ta'mir ishlari uchun pul topishga qiynalmoqda. Ha, albatta. Ammo bizda buncha pul yo'q. Rostdan ham yo'q. Portlash natijasida vayron bo'lgan ikki tarixiy mahalla allaqachon keng miqyosda qayta tiklanayotgan edi. Ammo ba'zilar uchun bu falokat qulay fursat bo'ldi. Ayrimlarning uylarini sotishga targ'ib qilishmoqda. Ammo biz bilan gaplashgan hech kim uyini sotishga tayyor emas edi. Bu yerda yashaydigan mahalliy jamoa o'zlarini bir ma'noda yo'q qilishga qaratilgan har qanday tahdidga qarshi ekanliklarini yaqqol izhor etishmoqda. Bu qarshilik rasmiylarning biror bir dastagi kuzatilmayotgan bir manzarada ro'y bermoqda. Bashar buzilgan binolarni tekshirishda ko'ngilli hissa qo'shayotgan ko'plab me'morlardan biri. U odamlarga binolarni qayta tiklash bo'yicha maslahatlar bermoqda. Bu mahallalar katta xavf ostida qolgan. Bizga aytishlaricha, yirik qurilish shirkatlaridan biri uy egalariga mulklarni sotish uchun katta mablag' va'da qilgan. Portlashdan so'ng rasmiylar tarixiy uylar sotilishini nazorat qilish uchun yangi qoidalar kiritdi. Bu yerdagi odamlar fuqarolik urushidan keyin Bayrut shahri markazi qanday qayta tiklanganini yaxshi eslashadi. O'shanda butun mahallalar yo'q bo'lib ketgan, ularning o'rniga millionerlar uchun hashamatli uylar qurilgandi.